Lola, Lola canım, Lola qızğaldoq. Bu satırlarını eşitgenler bor ki, ular Muhammad Yusuf'nı yodga olishadi. Aslida shoir ijodida bu kabi quloq o'rnashib ketgan jumlalar shu qadar ko'pki sanasak barmoqlar kamlik qiladi. Yarim asrga ham yetmaydigan umri davomida Muhammad Yusuf o'zidan umrboqiy asarlar qoldira olgan kam sonli ijodkorlardandir. Shu sabab o'zbekning jaydari shoirning tug'ilgan kuni har yili o'zgacha nishonlanadi. Bugun ana shunday tantanalar avj oladigan sanadir. Andijonning sevimli farzandi O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf agar hayot bo'lganlarida bugun 70 yoshni qarshilagan bo'lar edi. O'zining bor yo'g'i 47 yillik umri davomida salmoqli ijod qilgan shoirni bugungi qutlug' kuni yurtimiz bo'ylab keng tantana qilinmoqda. Izboskan tumani ixtisoslashtirilgan maktabda tashkil etilgan Muhammad Yusuf xotirasi doimo qalbimizda deb nomlangan xotira kechasida maktabning iqtidorli va iste'dodli o'quvchilari, tumandagi umumta'lim maktablarining shoir she'riyatiga ixlosmand ustoz va murabbiylar ishtirok etdilar. Ta'lim maskanining adabiyot va san'atga qiziquvchi, shoir nomi bilan yuritiluvchi nazm va navo to'garagi o'quvchilari tomonidan tashkil etilgan kompozitsion chiqishlar yig'ilganlar tomonidan olqishlandi. Biz shoirimiz Muhammad Yusufning ijodiga qarasak, birinchi o'rinda o'zbekning chapani soddadilligi, rostgo'yligi, qanday voqelik bo'lsa shunday yetkazib berishi bu bizni real hayotga boshqacha qarashimizga undaydi. Ayniqsa shoirni o'sha xalq bo'l she'rimni oladigan bo'lsak, qadim yurtga qaytsin qadim navolarim. Qumlar bosib qurmasin sahrolarim, alpomishga alla aytgan momolarim, ruhini shod etay desang, xalq bo'l elim, ruhini shod etay desang, xalq bo'l elim. Bir go'sha suv bo'lsa, bir go'sha kirlar, qancha yurtni ko'rdim, qancha taqdirlar, qayga borsam suyab, boshni tek tut deb, tog'laring ortimdan ergashib yurar. Ko'rdim, ko'rdim suluvlarning eng faranglarin. Yo xudbinman, yo sotta kasman men. Parijning eng go'zal restoranlarin bitta tandiringga alishmasman men. Xalqimizning sevimli shoiri, o'zbek adabiyotiga o'ziga xos ovoz bilan kirib kelgan, hayoti davomida xalqona sodda til bilan yurtni, insonlarni, ona vatanni madh etgan, o'zidan o'lmas she'rlar, o'chmas iz qoldirgan shoir xotirasiga hurmat bajo keltirish har bir vatanni sevuvchi, uni ardoqlovchi insonlarning ham burchidir. Izboskan tumani hokimligi, tuman maktab va maktabgacha ta'lim bo'limi tashabbusi bilan maktab hovlisida Muhammad Yusufning byusti o'rnatildi. Tantanali marosim ishtirokchilari shoir byusti poyiga gulchambarlar qo'ydilar. Nechun qulluq qilmay Andijonga men shu yurtda tug'ildim, shu yurtda o'sdim. Agar do'stim bo'lsa bitta u do'stim. Nechun qulluq qilmay Andijonga men dar haqiqat Andijonimiz bizni vatanimizga juda ko'p buyuk daholarni yetkazib bergan. Zahiriddin Muhammad Bobur, Cho'lpon kabi buyuk daholar, shular qatorida Muhammad Yusuf ham O'zbekistonimizni butun dunyoga taratgan iste'dodli shoirlarimizdan biri. Bugun Izboskan tumani ixtisoslashtirilgan maktabda Muhammad Yusufning xotirasi doimo qalbimizda nomli tadbirimiz Muhammad Yusufning xotirasining 70 yilligiga bag'ishlangan byustining ochilish marosimizdamiz. O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf she'riyati hech qachon o'lmaydi. Ko'kna tol beshikdan boshlangan olam, senga iddaolar qilmay sevaman, bir kuni singlim deb bir kuni onam, vatan. Kimligingni bilmay sevaman. To'zg'iydi toningdan totgan to'ralar, kecha tuzingni yeb sotgan to'ralar, endi pushaymonda tuynik moralar, men sening yoningdan jilmay sevaman. Menga yering suyuk, osmoning suyuk, boqsam teng to'rttala tomoning suyuk, tovonimga kirgan tikoning suyuk, kaftdan sirab chang ham yulmay sevaman. Yosh ijodkorlar va ustozlar tomonidan shoir she'rlaridan namunalar o'qildi. Shoir xotirasiga bag'ishlangan bu kabi tantanali tadbirlar nafaqat bu maktabda balki viloyatning barcha ta'lim maskanlarida davom etmoqda. Bu kun Akmal Mo'ydinov, Andijon.